Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yaxshimisizlar? Mana biz har doimgidek yana trenajyorli zalda o'zimizni video loyihamizni syomka jarayonlarida ozgina motivatsiya haqida gaplashmoqchimiz. Ya'ni motivatsiya so'zi o'zingiz tushunganingizdek ruscha so'z bo'lib, o'zbekchalab qandoqsiga tushunsak, maqsad sari olg'a to'xtovsiz qadamlar. Umuman olganda insonni hayotida biror narsaga erishish uchun menimcha o'zingizlar ham yaxshi tushunsangiz kerak. Albatta harakat va yana harakat. To'xtash, dam olish, qoqilish, har xil holatlar bo'lishi mumkin. Человеческий faktor, har birimiz inson. Oilaviy muhit, moliyaviy, umuman insonni bir kunda qamrab oladigan muammolar juda ko'p. Lekin inson bir narsani maqsad qilib qo'ydimi, ertalab uyg'onganda ham o'sha narsa o'zini oldida lovillab turish kerak. Hattoki kun tugab uyquga ketgan jarayonda ham o'sha maqsad, o'sha orzuyi bilan ulasagina albatta u maqsadga har kuni bir qadam yaqin bo'ladi. O'zim ham mana 4-5 yil oldin mana shu 52 kilo, mana rasmda 52 kilo bo'lganimdan hozirgi mana 85-88 kilogacha ko'rib turganingizdek 3-4 yil to'xtovsiz harakatlar bilan, albatta to'g'ri ovqatlar bilan, ba'zi bir insonlarning gapiga kirib faqat o'sha steroidlar, faqat ukollar bilan ham emas. Birinchi o'rinda o'zim shuni bildimki, praktikamda shuni his qildimki, shuni sezdimki, birinchi o'rinda taktika, ya'ni to'g'ri tuzilgan plan, to'g'ri tuzilgan reja, maqsad aniq, tiniq, o'shanga maqsadga olib boruvchi to'g'ri yo'llar hammasini dastur qilib o'zimga yozib, maqsad qilib olgandagina ana o'shanda zinama-zina, hattoki san'at olamiga ham narvon zinama-zina chiqiladigan sport olamida ham xuddi shunday. Olma pish og'zimga tush degan endi unaqa bilmasam, oson narsaga erishilgan narsa osonlicha qo'lingizdan ketishi mumkin. O'shaning uchun mana hayot nafaqat sportda qiyinchilikdan iborat. Umuman olganda hayot o'zini yosh ko'rsatkichingiizga qarab, vaqt o'tishiga qarab o'zini zarbalarini beradi. Bitta zarbada yiqildingizmi, siz u zarbaga 2 marta o'rningizdan turishingiz kerak. O'ylaysiz, mana shu 4-5 yilda meni hayotimda muammolar bo'lmadi deb o'ylaysizmi? Xato qilasiz. Oilaviy, shaxsiy hayot, moliyaviy, bankrot, kerak bo'lsa, uzru kvartirada yashab yurgan joylarimiz bo'ldi. Lekin haliga aytgandek, maqsadim lovillab yonib turdi. Hattoki eng uzoq manzilga ham birinchi qadam orqali inson yetib boradi. Birinchi qadamni qo'yishni bilish. Birinchi qadamni qo'yganingizdagina siz o'sha uzoq manzilni masofangizni bir qadamni o'sha sizning foydangizga bo'ladi. Shuning uchun harakatda to'xtash kerak. Insonning hayoti umuman qolganda butun boshli sinov. Endi men bu dunyoning sinovi haqida gapirmoqchi emasman. Bu dunyoda o'ziga yarasha sinovlari bor. Shuning uchun motivatsiya so'zini to'g'ri his qilishni bilish. Motivatsiya so'zini har kuni yangi g'oyalar, yangi o'sha maqsadingizga erishuvchi kerak bo'lsa o'sha xitr yo'llari, aylanma yo'llardan o'tib bo'lsa ham, og'irliklardan kechib bo'lsa ham, botqoqliklarga botib bo'lsa ham, yiqilsangiz ustingizni qoqib yosh bolaga ahamiyat beriladi, yosh bolalar. Yosh 2 yosh, 1,5 yosh bola yiqilib tushsa nima qiladi? O'rnidan turadi, ustini qoqadi, yana ash yurib ketadi. Yana yiqiladi. Yana ustini qoqadi, yana yurib ketadi. Biz katta insonlar gohida ozgina trenorovka qilib qo'yib, 5-6 oyda hech narsa chiqmayapti, hech narsa o'zgarmayapti, ves ola olmayapman. Xo'p. Sekin, asta-sekin. Bir o'rtada gap bor. Moskva сразу не строится deydi. Ulug' bir inson ham bir kunda ulug' bo'lib qolmaydi. Baland bino ham bir kunda baland bino bo'lib qolmaydi hattoki. Shuning uchun qadamma-qadam, zinama-zina, etapma-etap. Uningdan kelmaydi dedimi? U o'zini fikrini aytayapti, xolos. Sizni ichingizda qanaqa istak erishing, qanaqa xarakter, qanaqa motivatsiya, qanaqa maqsad borligini hech kim, o'zingizdan boshqa hech kim bilmaydi. Siz uni hech kimga aytishingiz ham shart emas. Siz uni harakatlaringizda ifodalang. Siz uni maqsadingiz bilan ko'rsating. Siz uni natijangiz bilan qoyil qoldiring. Ana o'shanda u inson siz haqingizda xato o'ylaganini tushunib yetadi.
Men boshida 5 yil oldin gantel ushlashni bilmaganimda, meni ustimdan kulganlar ham juda ko'p. Hozir o'shalar xat yozadi. Qanday erishding? Qanday qilsam ossa bo'ladi, qanday qilsam semirsa bo'ladi. Buni men yo'lni bosib o'tdim, lekin harakatda o'z ustimni ishlashda hali to'xtaganim yo'q. Chunki o'rislarda bir gap bor. Vek живи, vek учись deydi. Yana bir gap bor o'zbeklarda. Men hamma narsani tushungan kunim shuni tushunib yetdimki, men hech narsani tushunmayapman bu hayotda. Shuning uchun o'sha uzoq manzil, hattoki baland toqqa chiqmoqchi bo'lsangiz ham, u tog'ni ko'rib turishingiz kerak. O'shaning uchun maqsadingiz 100 kilo bo'lishmi, o'sha tasavvuringizda psixologik tomonlama o'zingizni suratingizni chizishni bilishingiz kerak. Har trenirovkada idealniy grudlaringizni jim o'tganingizda, brus o'tganingizda tasavvur qilishingiz kerak. Mashina grud, mashina ko'kraklar kerak. Biceps kachat qilyapsizmi? Siz xayolan kompyuter, mana miyangizdagi protsessoringiz bilan tanangizga buyruq berishingiz kerak. Mana shu bitsepsim bir kun kelib 50 sm bo'ladi. Lekin faqat xayol surib bo'lmaydi. Ovqat, to'g'ri trenirovka, to'g'ri восстановление bu uchta eng asosiy fundament, ya'ni o'sha uyingizni ko'tarib turadigan fundamenti. Ya'ni to'g'ri ovqat o'sha bu haqida ko'p gapirganmiz, yana hali ko'p video lavhalar qilib, to'g'ri ovqat haqida. To'g'ri восстановление, ya'ni tiklanish. Siz to'g'ri ovqatlanib turib, to'g'ri trenirovka qilib turib, to'g'ri tiklanmasangiz, ya'ni восстановление, ya'ni organizmga 8 soat, 10 soat uyqu bermasangiz, unga kerakli nima deyiladi, xotirjamlik bermasangiz, albatta qilgan trenirovkangiz bilan qilgan yegan to'g'ri ovqatingiz bir tiyinga aylanadi, bir pul bo'ladi. Natija 0 ga teng bo'ladi. O'shaning uchun shu 3 ta birinchi fundamentni siz to'g'ri joyiga qo'yganingizda Alloh bergan maksimum predelingizga yetib kelganingizdagina ana keyin bu sportni tangani nargi tomoni, ya'ni o'sha steroidlar oilasiga mansub ba'zi bir narsalar bilan tanishishingiz mumkin. Lekin unda ham tushungan trenerning nazorati ostida. Bu narsa bilan har kun yashaydigan inson bilan aloqada bo'lishingiz kerak. U inson bu yo'lni bosib o'tgan, u inson ko'rib turganingizdek tirik, u inson ko'rib turganingizdek sog', u inson ko'rib turganingiz aqli ham zaif emas, jismonan juda baquvvat. Ana o'sha inson sizning eng yaqin do'stingizga aylanadi. Lekin o'sha zinani 4-5 pog'onasiga chiqqaningizdagina, lekin zinani 4-5 pog'onasiga chiqishingiz uchun esa mana bu video lavhalar kabi siz mehnatni qilishingiz kerak. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Har bir ishni o'zini qiyin, oson tomonlari bor. Hattoki eng uzoq manzilga ham birinchi qadamni tashlash bilan manzilga yetish boshlanadi. Hattoki toqqa chiqmoqchi bo'lgan inson tog'ni ko'rib turishi kerak. Motivatsiya so'zining ma'nosi shundaki, buni o'zbekchalab ona tilimizga soddaroq qilib tushuntirganda, motivatsiya bir maqsad sari to'xtovsiz qadam qo'yish. Lekin maqsad sari qadam qo'yishni boshlagan insonning hayotida va uning yo'lida men ishonch bilan aytaman, juda ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. U yo'lda bir o'zingiz bo'lishni xohlasangiz, siz qiyinroq yo'ldan borishingiz kerak. Og'irroq yo'ldan boring. Bu degani faqatgina muskullaringizni harakatga tushirish bilan emas. Qalbingizni ham, miyangizni ham joyida ishlatib, maqsad sari to'g'ri, shaqdam verilgan qadam qo'yish. Shunaqa qadam qo'yib harakat qilingki, maqsad hayotda oyog'ingizni izlari shu bog'da bidonni qolib ketsin. Shu darajada uverenli bo'lishingiz kerak. Kimdir sizga kelib, "Ey, bu senga yarashmayapti. Buni sen eplay olmaysan. Ozg'inligingni qara yoki semizligingni qara, sen hech qachon ozmaysan. Sen hech qachon semirmaysan. Sana avlodingda bunaqa ishlar qilgan odam bo'lmagan. O'ziga yarashgan ishni qilgan" desa, uni hech qachon eshitmang. U sizning birinchi dushmaningiz. U bilmagan holatda sizga dushmanlik qilyapti. O'zi uni xohlamagan holatda. Sababini ayting. U o'z fikrini bildiryapti, xolos. Sizning ichingizda qanaqa darajadagi olov yonib turganini, qanaqa darajadagi maqsad sari siz nimalardan ketishga tayyor ekanligingizni faqatgina siz va siz bilasiz. U faqat chekkadan sizni kuzatuvchi xolos. U kuzatadi.
U kuzatib turib sizga fikr bildirdi. Siz shuni anglab unga yetkazingki, vaqt o'tsin, 6 oy, 1 yil, 2 yil vaqt o'tsin. Bu fikri noto'g'riligini siz unga dokazat qiling, faqat amallaringizda, so'zlaringizda emas, xatti-harakatlaringiz bilan, to'g'ri olib borgan rejim, kun tartibi, tun tartibingiz bilan siz uni lol qoldiring. Siz uni tilini tishlating, afsuslansin. Va kun kelib sizdan maslahat so'rab murojaat qilsin. Faqat boshqa yuz bilan. Mani boshimda shu narsalar bo'ldi. Odam bo'l deyishdi arava tortganimda. Odam bo'l deyishdi sapojinchilik, kosibchilik qilganimda. Odam bo'l deyishdi baraxolkada, tezikovkada eski kiyim sotganimda. 2-3 ta bizneslar qildim, yaxshi narsalarga erishdim. Mana sportda ham oxirgi 5 yilda o'zimga yarasha 2-3 ta chempionatlarda g'olib bo'ldim. Odam bo'ldim. Keyin ular menga nima deyishdi bilasizlar? Sen odam bo'lib qolibsanmi deyishdi. Shuning uchun hissadan hissa shuki, men sizlarga qisqa qilib, ozgina bo'lsa ham ruhiyatingiz tushib ketgan bo'lsa, ruhiyatingizni ko'tarmoqchiman. Bundan menga foyda, ziyonda emas gap. Prosta bilingki, bu hayot. Hattoki shunaqa video kadrlarni ko'rib qolamiz. Sizning qo'l oyog'ingizga butun, aqlingiz ham zaif emas. Bitta oyog'i, bitta qo'li uzilib ketganlarni videolarini ko'rib qolamiz, trenirovka qiladi. Ikkita oyog'i, ikkita yo'q bir amerikanskiy, britanskiy bir invalid inson bor. Mingta odamlarni yig'ib turib, leksiya o'qiydi. Hayotga tan bermagan. Qo'li yo'q, oyog'i yo'q, tasavvur qilyapsizmi? Xotini ham bor. Bu degani hojatxonaga borganda uzr. Bir joyini hattoki o'zi artolmaydi. Lekin u harakatda to'xtamadi-ku. Yaxshilab qiziqsangiz shu odam haqida, u ba'zi birlarimizdan ham ming barobar, ham hattoki moliyaviy tomonda o'zini juda yaxshi sababini aytaymi? Sababi u harakatda to'xtamagan. Siz nima bahona qila olasiz? Siz bahona qila olasizmi? Xo'p, bu sportga ko'p pul kerak ekan. Menda bormidi shu pul? Yoki ayta olasizmi? Bu sportga dahshat genetika kerak ekan. Siz men bu rasmdagi genetikani bitta ko'ring. Yoki siz ayta olasizmi? Bu sportda ko'p aloqa tepadagi qarindoshlar, krutoy tanishlar bo'lishi kerak deya olasiz. Menda bormi? Yoki bo'lganmi? Yo'q. Yo'q, va yana yo'q. Shuning uchun hissadan hissa shu. Mehnat, shunga insonlar bilan atrofingizni qamrab olishingiz kerak. Sizni dunyo qarashingizga mos insonlarni atrofingizga to'plashingizni bilishingiz kerak. Siz o'zingizga ba'zi bir insonlarni ishontira olishingiz kerak va sizga ishonchi oqlashingiz kerak. Mana shu sizni juda katta natijalarga erishtiradi. Biznes bo'lsin, sport bo'lsin, o'qish, oliygoh, prezident bo'lmaysizmi? Hammasi birinchi qadamdan boshlanadi. Agar mendan bo'lmaydi, bo'ldi, siz singaningiz shu. O'sha gapni o'zi sizni singaningiz qo'pol, uzr lekin. Men shu hech qachon. Men aytmayapman-ku, uxlama, yashama, faqat zalda. Yo'q, hammasini joyida qilganmiz, o'xshagan. Siz ham joyida qilasiz, o'xshaydi. Oyoq qo'lingizni baylab qo'ymagan hech. Siz ham men kabi inson. Inson qilgan ishni inson qiladi. O'zingizni mamlakatingizda shu havo, shu ovqat, shu muhitda natija qilyapmiz. Biz Amerikadan, okean orqasidagi sehrli diyordan emasmiz. Ingliz tilida ham gapirmayapman. Ona tilida o'zimizni o'zbek tilida gapiryapman. 2-3 yildagi natijani sizga nima deydi, qaysidir ma'noda dokazatelstvalar bilan ko'rsatyapmiz. O'shaning uchun sizda shans ko'proq, siz yoshroqsiz. Biz sizga tushuntiryapmiz, siz yoshroq, biz bu yo'lni bosib o'tdik. Bu yo'lda o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin o'lgan inson yo'q. Lekin bitta narsani tushuntirib qo'yaman. Oxirini o'ylagan qahramon bo'la olmaydi. O'rischasini ham aytishim mumkin. Делаешь, не бойся. Боишься, не делай. Всё. Erkak kishida ozgina stержень bo'ladi, stержень. Nima erkak? deya ma'noda emas. O'zi o'g'il bolada stержень bo'ladi, ichida ozgina xarakter bo'ladi, xarakter. To'g'ri, tabiatdan biz ozgina qo'polroq, xo'rsroq, ozgina hidimiz bor, maymundan farqimiz bor deymiz. Endi bunaqa bo'lmasa ham bo'lmaydi. Bu sportda ozgina nejniy bo'lsangiz ham 1-2 bo'lmaydi. Shuning uchun ozgina stержень yo'qib, xarakter yo'qib,
maqsad sari shag'dam uberingni qadam. Boshqa gap yo'q. Ko'rishguncha, hali biz ko'rishamiz.